65 ming. Xo'p, bugun 11 fevral, haftaning chorshanba kuni 2026-yil. Bularning narxi 65 ming so'mmi? Qaranglar mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta zamok yo'qlar, ha? Mana a'lo deganlar hammi? 65 ming so'm. Zamoga borlar to'la qizilgacha 70 ming so'm. Zamogi borlar mana qizildan O'zi qizilgacha bu qizilgacha nech pul? 70 ming. 75 70 ming so'm. Ha. Pachkaga? Pachkalar. Donaga nech pul? 75. Donaga 75 ming so'm. Bularchi? Ranglarimiz 70 ming so'm. Bular 70 ming so'm pachkaga. Donaga ham xuddi shu narx ekan. Materiali mramor. Donaga pachkaga sotilyapti. O'zlari birinchi qo'l. Telefon nomerlari 90 lik 292 292 60 04. 60 04 ga telefon qilasizlar. Oluvchilar telefon qilsin, bular bo'lmasga bezovta qilib telefon qilmaysizlar ekan. Bozorning manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'ladi. Ertalab 6 da boshlanib, kunduz 11 gacha bo'ladi. Razmerlar eng kichkinasi nechidan boshlanadi? 48 dan 54 gacha общий razmer shunaqa ekan. Oldin videoni yaxshilab ko'rib chiqib, keyin telefon qilasizlar ekan. Faqat naqd pulga sotiladi hozirgi vaqtda.